19-20 ming dollarga bizni O'zbekiston bozorimizda nima olsa bo'ladi? Bugun sizlarga O'zbekistonda ishlab chiqariladigan yangi modelni tanishtiraman. Kalta yubka kiyib, avtomobilga tushunmas xohlagan narsasini gapirayotgan qizchalar, iltimos bu yo'nalishlardan qaytinglar. Sizlar mana bunaqa avtomobillarni ko'rib bitta mazza qilib turganinglarcha, men avtomobilning texnik xususiyatini sizlarga qisqacha tanishtirib bersam. Avtomobil ikkita disiplinali 7 bosqichli ZSC korobka bilan jihozlangan bo'lib, 1,5 metrlik turbina, 169 ta ot kuchiga ega. Sizlar ushbu dvigatelni Toyota Rush'da ham uchratishingiz mumkin. Mana bu 7 bosqichli ikkita disiplinali ZSC robot korobkamiz esa bu Volkswagen guruhiga tegishli. Tez kunda O'zbekistonda shartnomalar ochilgan bu avtomobilni O'zbekiston ko'chalarida rasman Made in O'zbekiston nomi bilan sotib olishingiz mumkin. Bunaqa narx hech qachon bo'lmaydi. Tez kunda video obzorini to'lig'ini sizlarga podveskasi bilan birga ko'rsatamiz. Bizni kuzatishda davom eting.